Siz ikkinchi qator ko'k jeketdagi. Ismingiz nima? Meni ismim Aleksis. Aleksis, marhamat qilib auditoriyani tark etsangiz, sizni birorta ma'ruzamda boshqa ko'rishni xohlamayman. Kechirasiz, men tushunmadim. Qayta takrorlamoqchi emasman. Rahmat. Qonunlar nimaga kerak? Ular nima uchun mavjud? Kim javob beradi? Ommaviy tartib uchun. Inson shaxsiy huquqlarini himoya qilish uchun. Hukumatga suyanish uchun. Adolat uchun. Rahmat. Endi aytingchi, kursdoshingizga adolatsizlik qildimmi? Albatta men nohaqlik qildim. Shunday ekan, nega hech biringiz qarshilik qilmadingiz? Nega hech biringiz meni to'xtatmadingiz? Nega hech kim orangizda bu adolatsizlikni oldini olishni istamadi? Ko'ryapsizmi? Hozir shunday narsani anglab yetdingizki, buni boshingizdan kechirmaganingizda 1000 soatlik ma'ruzalar orqali ham buni tushunmagan bo'lardingiz. Shaxsan sizga tegishli bo'lmaganligi uchun jim turdingiz. Sizga aloqasi bo'lmasa, demak bu sizning ishingiz emas deb o'ylaysizmi? Lekin men sizga aytay, agar siz adolatsizlikka befarq bo'lsangiz, bir kun kelib o'zingiz nohaqlikka duchor bo'lasiz va yoningizda sizni himoya qiladigan hech kim bo'lmaydi.